Ben baxtli yaşayışını xohlayman. Dadam bizga kerakmas deyapti murojaatchi qiz. Onam har kuni uradilar. Otam menga kerakmas degan bilasizmi degani? Menga jannat kerakmas degan. Naqada dadam? Menga jannat ham kerakmas. Ta'sirlanib ketdi. Ana boshimga kelgan qizi kirdida katta pichoq top chiqdi. Dada seni soyaman dedi. Pichoq urgan. Bilasizmi bitta tirik qoldi, bitta o'limdan, bilasizmi? Eringiz undan rashk qilib sizni urgan, shunaqami? Hokim bilan yurib, keyin kirgan deb aytdi. Zassaslari bilan keladi, bilasizmi, ichib olib. Ariza yozgan sen ichki ishlarga. Qo'pol bo'lsa ham orqaga har xil jinsiy nimasini qondirdi deb. Chora ko'ringlar deb dod solayotgan odam sizni otangiz. Hammaga qonun barobar-ku. Onasini urib o'ldirguncha ham qarab turib yana adasi bilan yarashishni xohlaysizmi? Ketsin bundan. Bechora gapirmang. Bechora yo'q. Bechora qiz.